Bugun yo'llarda harakat xavfsizligini ta'minlash, sodir etilishi mumkin bo'lgan yo'l transport hodisalarini oldini olish borasida qator samarali ishlar yo'lga qo'yilgan bo'lib, bu borada Qashqadaryo viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan ham tizimli ishlar olib borilmoqda. Viloyatning yo'l yoqasida joylashgan maktab oldi hududlarida yo'l patrul xizmati inspektorlari va yo'l posbonlari bilan birgalikda maktab o'quvchilarini yo'lni xavfsiz kesib o'tishini ta'minlamoqda. Shuningdek, yo'l infratuzilmasini yaxshilash, yo'llarda tartibli harakatlanishni ta'minlash borasida ham maktab oldi hududlarida piyodalar svetofori o'rnatilib, yo'l belgi va yo'l yotiq chiziqlarini chizish ishlari doimiy ravishda yo'lga qo'yilgan. Ammo yo'llarda tartibsizlik, qo'pol turdagi qoidabuzarlik yo'l harakati bilan bog'liq salbiy hodisalarni keltirib chiqarmoqda. Sodir etilayotgan yo'l transport hodisalarining 3dan 2 nafarida bolajonlar jabr ko'rayotganligi juda achinarli holdir. Bu kabi ro'y berishi mumkin bo'lgan hodisalarni oldini olish maqsadida viloyat ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi tashabbusi bilan viloyatning transport vositalari serqatnov, aholi gavjum, yo'l yoqasida joylashgan umumta'lim maktablariga, uzoq hududlardan qatnab o'qiydigan o'quvchilarni maktablarga olib kelib ketuvchi avtobuslar va mikroavtobuslar yo'lga qo'yilganligi quvonarli holdir. Qish kelib kunlar sovigan sari kun botishi qisqaradi albatta. Bolajonlarimiz tahsil olib chiqqunga qadar kun qorayadi. Uzoq chekka hududlardan qatnovchi bolajonlarimizni ota-onasi bag'riga sog'-salomat yetib borishlarini ta'minlash maqsadida hozirda Qarshi shahridan Qarshi tumaniga o'quvchilar uchun tashkil etilgan avtobuslar tumanning har bir mahallasi va xonadoniga kirib bolajonlarimizni o'z uylariga xavfsiz yetkazishmoqda. Biz har doim maktabga alohida biriktirilgan avtobuslar bilan birga kelamiz. Avtobusning qulaylik tarafi shundaki, aynan maktab o'quvchilarini yo'llarda xavfsiz harakatlanishi, turli ko'ngilsizlik hodisalari yuzaga kelmasligini ta'minlaydi. Aynan avtobuslarda uzoq hududdan qatnaydigan o'quvchilarga juda qulay hisoblanadi. Maktabdan o'z manzillarigacha sog'-salomat yetib borishlari maktab ma'muriyati o'z nazoratiga olgan. O'ylaymanki, bu qulayliklar boshqa maktablarda ham qo'llansa yaxshi bo'ladi. Olib borilayotgan sayi harakatlar samaradorligi kelgusida o'quvchi yoshlarni har tomonlama xavfsiz harakatlanishni ta'minlash bilan bir qatorda bolalar bilan bog'liq ro'y berayotgan yo'l transport hodisalarining oldi olingan bo'ladi.